Assalomu alaykum qadrli do'stlar, sport ishqibozlari O'zbekiston milliy teleradio kompaniyasi sport telekanali. Sizlarning e'tiboringizga aralash jang san'atlari bo'yicha havaskorlar o'rtasida O'zbekiston chempionati bahslaridan reportajlarni boshlaydi. Qadrli do'stlar, endi qaysidir ma'noda biz har bir reportaj davomida aytib o'tamiz. Ushbu sport turi endi YouTube'ga kirib keldi deya va katta ishlar amalga oshiryapti. Hozirgida do'stlar, menimcha endi bu fikrdan biroz yiroq yuramiz, chunki turli professional turnirlar va shunga o'xshagan jihatlar ko'rsatib turibdiki, namoyish etib bermoqda. Anchagina ushbu sport turida yurtdoshlarimiz, kuchli jangchilarimiz paydo bo'lib ulgurgan. Mana shunday jarayon, mana shunday vaziyat. Va endi O'zbekiston chempionati o'sha yaqinda bo'lib o'tgan Osiyo chempionati, undan so'ng jahon chempionati yerdagi medallar kutilmagan ko'pchilikning fikriga ko'ra natijalar aslida men to'g'risini aytsam kutgandim. Bunday katta natijalarni yurtimizda mana shu sport turida ishtirokchilar, sportchilar anchagina katta tajribaga ega bo'layotganligidan dalolat beradi. Va bugundan boshlab sizlarning e'tiboringizga ushbu sport turi bo'yicha O'zbekiston chempionati bahslarini birgalikda kuzatish imkoniyatiga ega bo'lishimizni aytib o'taman. 70 kilogrammgacha bo'lgan vazn toifasi dastlabki yarim final jangini birgalikda tomosha qilamiz. Bu yerda Nozimbek Qalandarov, Buxoro viloyati vakili, uning raqibi Chinorbek Matyaqubov, Xorazm viloyatidan. Abdurahmon Fozilov ushbu jangni boshqarib boradi. Menimcha ajratib oldingiz, Buxoro viloyati vakili Ko'k burchakda jang olib boradi. Uning raqibi Xorazm viloyati vakili Chinorbek Matyoqubov qizil burchakda, qizil kimda jang olib boradi. Yoshlar va kattalar o'rtasidagi O'zbekiston chempionati. Qani keskin ravishda Xorazm viloyati vakili oldinga oyoqqa tashlandi. Takedown amalga oshirishga muvaffaq bo'ldi va jarayonni davom ettirmoqda, ammo erkin tarzda imkon berish mumkin emas. Buxoro viloyati vakili hozir back mount holatiga o'tib olishga harakat qilmoqda. O'tdi deyarli. Aylantirib tashlashga urinmoqda. Agarda hozir oyog'ini qulib soladigan bo'lsa, biroz qiyin holatga tushib qolishi mumkin bu Chinorbek Matyoqubov. O'tdimi? Qo'l yo'q, hali. Ha, mana endi oyog'ini o'tkazib oldi. Aylanib olishga harakat qilmoqda Matyoqubov. Bosim bilan oldinga kirib borgan edi Matyoqubov, ammo juda muvaffaqiyatli chiqmadi mana shu jarayon. Belni nazorat qilib turibdi, imkon bermayapti hozir. Nazoratni ushlab turibdi. Ha, back mountdan chiqib ketdi Matyoqubov, ammo vaziyatdan chiqib ketganicha yo'q. Birinchi raund. Havaskorlar o'rtasidagi musobaqa reglamenti agar aytib o'tadigan bo'lsak, bu yerda bir qator qoidalar ham bor, professionallardan farq qiladigan o'sha reportajimiz mobaynida albatta sizlarga ma'lumot beraman. Eng asosiysi bu albatta har bir raundning 3 daqiqadan ekanligi. Menimcha ko'pchilikka sir emas mana shu jarayon. Zada son qismiga zarbalar, raqibni harakatsizlantirishga bo'lgan urinishlar. Qalandarov ijrosida. Chiqib ketdi Matyoqubov, chiqib ketishga muvaffaq bo'ldi va hozir o'zi vaziyatni o'nglashga harakat qilib ko'rmoqchi. Bu jarayon tugadi. O'ng qo'l to'rdan yo'llangan zarba. Qalandarov ijrosida mo'ljaliga bordi-yu, ammo ta'sir qilmayotgandek Matyoqubovga yana o'ng qo'l to'rdan yo'llangan zarba, tinmasdan oyoqqa yopishga harakat qilmoqda
Қаландаров ham bu ishni bajarishga urinib ko'rdi. Va kichik takdown bor. Yana nazorat oyoqni harakatlantirishga tayanch nuqtasini yo'qotishga muvaffaq bo'lmoqda. Mana shu uslub erkak kurashchilar ko'pincha foydalanishadi. Nozimbek Qalandarov va birinchi raund o'z yakuniga yetmoqda. Jismoniy jihat juda katta ahamiyatga ega ushbu sport turida. Kim jismonan yaxshi tayyorgarlik ko'rgan bo'lsa, ana shu sportchi. Sportchida imkoniyat ham shunga yarasha bo'ladi. Abdurahmon Fozilov yana jangchilarni markazga olib keldi. Раунд. Хайкик. Қаландаровтан. Ko'rib turdi Matyoqubov imkoniyatlar oyoqqa tashlanmoqchi. Oh, ikkilik zarbasi. Chap qo'l, o'ng qo'l zarba. Қаландаров bo'y borasidagi ustunligi ham bor uning. Shu o'ng qo'l qisqa. Oh, perkot zarbasini o'tkazishga muvaffaq bo'lyapti. Bo'lmadi front kick va Matyoqubov oyoqqa tashlandi-yu take down amalga oshirishga muvaffaq bo'ldi. Darhol armbar. Mana bunday hammer fistlar ortidan va uch burchak holatini yuzaga keltirishga harakat qilmoqda Matyoqubov. Jarayonni nazorat qilyapti. Nazorat qilgach zahotiyoq hozir hujumga yana o'sha hammer fistlarga o'tdi. Bolg'a uslubidagi zarbalarga yana armbar qo'lni oldi. Juda murakkab holatda bo'ldi jang yakuniga yetdi. Birgina xato Nizom Nozimbek Qalandarov vaziyatdan unumli foydalandi. Armbar qo'lni tirsakni ortga qayirish uslubidan ushbu jangda g'alaba qozonmoqda. Buxoro viloyat vakili. Navbatdagi jang va uning ishtirokchilari. Dastavval Sardor Shoniyozov, Samarqand viloyat vakili. U ko'kburchakda jang olib boradi, uning raqibi Sardorbek Madaminov Andijon viloyatidan. Qizil burchakda jang olib boradi.